yardımcısı. Belki ular şu gelişte Andijonim üstüden uçup o'tgandirlar. Yoki Toshkent, Samarqand atrofidagi sokin yaylovlarga, suv bo'ylariga qo'nib, orom olgandirlar. Bu turnalar uchib o'tgan ona yurtimni endi men ko'rolmasman. Assalomu alaykum. Kuni kechagina butun yurtimiz Hazrat Alisher Navoiyning tavallud kunlarini keng nishonladi. Ertaga bo'lsa, 14-fevralda bo'lsa, yana bir ulug' zot, zot sharif Bobur Mirzo tavallud kunining 516 yilligi. Bu sanalarni qalbga orom beradigan, maroq beradigan bir jihatini alohida ta'kidlamoq istardim. Albatta, biz tosh haykallar, darsliklarda uchraydigan ko'pincha bir-biriga o'xshash rasmlar, suratlar orqali ular haqida bir tasavvurga, shakli tasavvurga ega bo'ladigan bo'lsak, biz mana shu sanalar munosabati bilan qaytadan deylik Navoiyni, qaytadan Boburni qo'lga olar ekanmiz, ularni asarlarini mutolaasiga kirishar ekanmiz, biz ul buyuk qalblarni, ul buyuk zotlarni sizdan-da bizdan-da tirikroq bo'lgan umrlariga, jo'shqinroq bo'lgan hislariga, tirikroq bo'lgan tuyg'ulariga oshnolik qilamiz. Ularni o'qish orqali biz hozir ham ular tiriklardan-da tirikroq ekaniga chin ma'noda iymon keltiramiz. Bobur Mirzo g'azaliyoti, ruboiyoti, umum she'riyat haqida va u yerda mavjlangan kamalangrang tuyg'ular jilvasi haqida bot-bot gapirilgan, yozilgan. Men bularni qaytarmoqligini o'zimga bilmayman. Biz bu safar sizning e'tiboringizni Bobur Mirzoni boshqa bir mulki, hammangizga tanish bo'lmish mulk Bobur noma asari ustida va ayni shu asardagi Bobur tuyg'ularini bir qism tahlili haqida gaplashmoqni istardim. Bu kitobni hech mubolag'asiz inson tuyg'ularini ensiklopediyasi deb atash mumkin. Negaki biz unda tarixni quruq raqamlar, hodisatlar bayonidan iborat bo'lgan shaklini emas, balki har bir hodisa, har bir inson, har bir tabiat unsuriga nisbatan Boburdek e'tiborli, Boburdek kuzatuvchan nozik qalb egasini ishtiroki ularga nisbatan o'zida ko'nglida o'tkazayotgan tuyg'ular ko'lamini his qilamiz. Olimlar haqli ravishda Bobur nomani geografik, biologik, zoologik va boshqa qator tur fanlarni bir yaxlit kashfiyoti sifatida o'sha paytlar haqidagina emas, balki bugunga ham kerak bo'ladigan juda kuchli ma'lumotlar beruvchi bir ilmiy manba sifatida qadrlaydilar, baho beradilar va men bunga ham to'liq qo'shilaman. Lekin meni nazarimda Boburnoma kitobini ayni shu boring yana tabiat unsurlariga, qushlardir, hayvonot olamidir, tog'lardir, konlardir, o'simliklardir, boshqadir, butun tashqi dunyo tasviriga bag'ishlangan epizodlarni o'qir ekanman, men bularni mahsulini bir narsadan deb bilaman. U ham bo'lsa Boburni Allohning yaratgan narsalariga nisbatan e'tibori, mehr tuyg'usidan deb bilaman. Deylik, Hindistonda uchraydigan yuzlab qush turlarini har bittasini bittadan tafsir qilishdan tortib, Afg'onistonda Qobulda qor ko'p yog'ishi-yu, u yerda xalq o'z uyini isitmoq uchun qancha xil o'tin ishlatishi va bu o'tinlarni har biriga alohida ta'rif berishni o'zi bilmadim, buni faqat e'tiborli insongina qiladi. Deylik, o'sha o'tinlarni qay biri qanday yonadi, qanday ulardan
cho'x paydo bo'ladi. Ularning tafti qanaqayu qanchaga yetadi? Ularni balki podshoh odam bilishi shart emasdir. Lekin bu yerda faqat podshoh emas, balki Bobur, biz boya aytganimizdek, Alloh yaratgan har bir chechakni umrigayu angishonadek qushchaning ko'zini rangigacha e'tibor ixlos bilan qaragan shoirni qalami, shoirni nigohi, shoirni ko'ngli, shoirni tuyg'ular mavji, tuyg'ular o'yini kuch beryapti va shular orqaligina biz dunyoni Bobur ko'zi bilan qarab, Bobur ko'zidek, Bobur ko'zi bilan ko'rgandek rangli ko'ramiz, tarixni rangli, jonli, tuyg'uli, tirik shaklida qabul qilib olamiz. Endi qo'lingdan kelsa, yerimni tiriltirib ber. Yerimni tiriltirib ber. Yoki men ham u bilan birga o'tda yonmog'im kerak. Sen ozgan bu amirzodam. Yo'qol! Yo'qol yurtinga! O'zini o'ldirmasin, ushlang uni! Ushlang, yolovga tashlamasin! Ayol ketinglar deyapti amirzodam. Yo Rab, bu ne ko'r kerak? Toli yo'q, jonimga baloliq bo'ldi. Har ishniki ayladim xatoliq bo'ldi. O'z yerni qo'yib hind sori yuzlandim. Yo Rab, ne tayin, ne yuz qaroliq bo'ldi. Asarda Mirzo Boburdagi g'urur, o'z-o'zini hurmat qilish, hamiyat tuyg'usi butun kitob davomida manaman deb ko'rinib turadi. Gapim quruq bo'lmasligi uchun birgina epizodni eslataman. Uzoq muddat ma'lumki, Bobur Mirzo Shayboniyxondek qudratli, ayyor, kuchli, ustamon bir sarkarda bilan, lashkarboshi bilan yakkama-yakka, deyarli yakkama-yakka jang qiladi. Bir necha barotaba boshqa Temuriy zodalarni yordamga, birlikka, birgalashib kurashishga da'vat etadi. Afsuski, aksar holatda ulardan sado chiqmaydi. Biroq ularni ko'pchiligi sekin-asta xavf kuchayib, o'zlariga ham daf qilish mumkin ekanligini sezganlaridan so'ng Bobur Mirzoni bir mashvaratga chaqirishadi. Shundan keyin Bobur Mirzo uzoq o'ylanib o'tirmay, bundan xursand bo'lib, o'zi Sultan Husayn o'g'irlarini chorlaviga ko'ra Xurosonni Murg'obiga keladi. Endi davomini asarni o'zidan o'qiymiz. Muzaffar Mirzo mubolag'a qildi. Ot ustida ko'rishdik. Ibn Husayn Mirzo bilan ham ushbu nav ko'rishildi. Kelib Badiyuzzamon Mirzoning eshigiga tushdik. Badiyuzzamon Mirzoning devonxona uyiga yetdik. Mukarrar andoq edikim, men uydan kirgach yukun g'aymen. Badiyuzzamon Mirzo qopib araqqa kelg'ay, dog'i ko'rishilg'ay. Men uydan kirgach bir yukundim. Dog'i bedarang mutavajjih bo'ldim. Badiyuzzamon Mirzo ohistaroq qopib susroq yurdi. Qosimbek chun davlat xoq edi va mening nomusim aning nomusi edi. Bilbog'imdan bir tortdi. Voqif bo'ldim. Ta'anni bilan yurib mukarrar bo'lgan yerda ko'rishildi. Oshdan so'ng otlanib tushgan yerga keldim. Bizning ordu bilan mirzolarning ordusining orasi bir shari bo'lgan edi. Ikkinchi navbat kelganda Badiyuzzamon Mirzo burunqidek ta'zim qilmadi. Muhammad Burunduqbekka va Zunnunbekka aytdirdim kim? Agarchi yoshim kichikdir, vale to'g'rim ulug'dir. Ota taxtida kim Samarqand bo'lg'ay, ikki navbat zarbi rost olib o'ltiribdir men. Bu xonavoda uchun yoti yog'i bilakim muncha jang va jadal qilib tur men, mening ta'zimimda ta'xir bevajhdir. Bu so'z mazkur bo'lg'ach, chun ma'qul edi, muta'arruf bo'lib ta'zimni xotirxoh qildilar. Ko'ryapsizki, Bobur Mirzo haqiqiy
chin Temuriy zoda sifatida o'zini bir soniya bo'lsin xafa qildirib qo'ymaydi. O'zgalarni hurmatsizlash uning uchun qanchalik yot bo'lsa, o'zini ham hurmat qilmasliklarini, o'zini hamiyatiga tegishlarini, o'zini shunchaki qabul qilishlarini istamaydi. Va hozirgi ko'rganingizdek, hatto Badiyuz zamon Mirzodek Alisher Navoiy hazratlarini e'tiboriga tushgan, ixlosiga tushgan shahzodalarga ham o'zini tanitib qo'yishga, o'zini hurmatini bildirib qo'yishga jazm topadi, izn topadi o'zida. Ob rahmat bo'yidagi uch oshyonlik Ulug'bek rasadxonasi vayron bo'layotganmish. Shahar hokimining parvoyiga kelmasimish. Jokillar nurab borayotgan rasadxona g'ishlarini olib ketib, hovlilariga ishlatayotganmishlar. Biz o'zga yurtga kelib imoratlar qurganda ular o'z yurtimizdagi obidalarni buzmoqdalar. Sharxning bundan ham achchiq kinoyasi bo'lurmi Mavlono? Shularni o'ylasam o'z yerimizni qo'yib Hindga ko'ngil berganim menga xuddi oqibatsizlik deb ko'rinadi. Biroq falakning gardishi shuni taqozo etsa odam iloj topolmas ekan. Mana men sizdan ibrat olib Hindga keldim-ku. Muarrix bo'lganim uchun tarixiy zarurat bizdan kuchli ekanini ko'p sezmoqdaman. Dar haqiqat tarix alohida shaxslar irodasiga bo'ysunmas ekan. Oyog'ingiz tagidagi qor pastga qarab ko'chsa, siz yuksakka qanchalik intilmang, tog' ko'chkisi bilan birga pastga qulab ketar ekansiz. Endi o'ylab ko'rsam, Mavaraun nahridagi ko'chkilar meni xuddi shu kuyga solgan ekan. Ammo siz qadam qo'ygan tog' ichidan ko'tarilib o'sib borsa, ko'zlagan yuksakligingizga qanday ko'tarilganingizni o'zingiz sezmay qolar ekansiz. Hindiston menga ichdan ko'tarilib o'sib boruvchi tog' deb tuyuladir Mavlono. Bobur qanchalik o'zini hurmat qilsa, o'zini tuyg'ularini asray olsa, asray bilsa, o'zgalarni tuyg'ularini, o'zgalarni ko'nglini hurmat qilish, ularni insoniy qadr-qimmatini yuksak qadrlash tuyg'usiga ham, mana shunday kuchga ham ega zot edilar. Biz boyagina aytganimiz murg'ob majlislaridan keyin, o'shalar tasviridan keyin Bobur nomida ikki sahifa o'tar o'tmas boshqa bir tuyg'uni, go'zal bir tuyg'uni güzel bir ifodasiga duch kelamiz. Murg'ob majlisdan keyin Bobur Hirotga keladi, poytaxtga keladi. Albattaki bu yerda Boburni haqiqiy Temuriy zoda sifatida, boya aytganimizdek Temuriy zoda ham shunchaki emas, balki bobosini qoni tomirlarida oqib turganini faqat so'z bilan emas, balki qilich bilan, jang bilan, fikr bilan, tafakkur bilan isbotlayotgan yosh bir shahzoda sifatida uni hurmatini o'rniga qo'yishadi, juda ham yaxshi izzat-ikrom bilan kutib olishadi. Turli xonadonlarda, Temuriylar xonadonlarida, mehmonlarda bo'ladi. Bilasizki, Bobur Mirzo yoshligidan uzoq vaqtga qadar ichimlik degan, chog'ir degan, mayu majun degan narsalardan o'zini parhezda saqlaydi. Bu baloga giriftor bo'lmaslik uchun juda ham ko'p harakat qiladi va uzoq vaqt mana shunga erishadi ham. Boya aytganimiz murg'ob majlislarida, xususan Badiyuz zamon uyida ham uni chog'ir majlislariga taklif etishadi. Biroq Bobur ichmasligini uzrini aytadi va uni to'g'ri qabul qilishadi. Shundan keyin Hirotda
Boburni Muzaffar Mirzo uyiga taklif etadi. Badiyuzzamonning inisi uyiga taklif qiladi. U yerda ham Boburga may taklif qilishadi. Bobur ochiq yozadi. Ko'nglim agarchi moyil edi, mundoq qilmoqan amirni o'zlik bilan qilmoq mushkil edi. Xotirqa kechdikim, chun muncha taklif qiladurlar. Yana xiridek orasida shahriga kelib turibizkim, jami aysh ishrat asbob va aloti mukammal va muhayyo va bori takalluf va tanaum ashyo va adovati omoda va paydo. Xolo ichmasam qachon icharman deb ichmakka azm qildim va bu vodiyni tay qilmoqni jazm qildim. Vali xotirqa kechdikim, Badiyuzzamon Mirzo og'adir. Aning iligidin va aning uyida ichmay, inisining iligidin va inisining uyida ichsam xotiriga nima kelg'ay deb bu taraddudimni aytdim. Bu uzrimni ma'qul deb bu suhbatga chog'ir taklifi qilmadilar. Ko'ryapsizki, o'zi yo'q bo'lishiga qaramasdan, balki eshitmasligi mumkinligiga ham qaramasdan, Bobur Mirzo o'zi yo'q bir insonni kim bo'lishdan qat'iy nazar ko'nglini asraydi, qalbini asraydi. Uni jamiyatda tutgan o'rniga gina qarab emas, balki insonligiga qarab hurmatini joyiga saqlaydi. Albatta, tomoshabin bizdan kutayotgani Boburdagi eng asosiy tuyg'ular, vatan sog'inchi, vatanni bir siqim tuprog'iga, bir kaft tuprog'iga gadolik, yurt shamolini qo'msash va boshqa qator hijron bilan bog'liq tuyg'ularni nega gapirmayotganligimizni. Albattaki istar, albattaki so'rar. Biz bular haqida atay gapirmayapmiz. Nega? Chunki avvalo bular haqida juda ko'p odamlar gapirdilar va bundan keyin ham albattaki gapirajaklar. Biroq bu tuyg'ularni gapirib, bu tuyg'ularni yozib, bu tuyg'ularni ko'rsatib ifodalab bo'larmikin? Bu tuyg'ularni chin dildan his qilmoq uchun, chin dildan ko'ngildan o'tkazmoq uchun, bu tuyg'ular bilan yashamoq uchun Bobur bo'lib tug'ilish, Bobur bo'lib yashash, Bobur bo'lib tuyg'ular dunyosida yurmoqlik talab etiladi. Buni esa hech ham ilojisi yo'q. Xayr, salomat bo'linglar.